bandani Alloh yaxshi ko'rishining alomatlari. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Alloh bunday deydi: Kim mening valiyimga dushmanlik qilsa, men unga urush e'lon qilaman. Bandam unga farz qilgan narsalarimdan ko'ra suyukliroq narsa bilan menga yaqinlashmaydi. Bandam menga nafillari bilan yaqinlashaveradi va nihoyat men uni yaxshi ko'rib qolaman. Qachon men uni yaxshi ko'rsam, uning eshitadigan qulog'i, ko'radigan ko'zi, ushlaydigan qo'li, yuradigan oyog'i bo'laman. Mendan so'rasa, unga albatta berajakman. Mendan panoh tilasa, uni albatta panohimga olaman. Imom Buxoriy rivoyati. Sharh: Ey dimoqdor va zolim kimsalar, Allohning do'stlariga azor berishdan hazır bo'linglar. Kim Allohning do'stlari avliyolarga dushmanlik qilsa, Alloh taolo ularni mudofa qilish va ularga qarshi turish kafolatini bergan. Banda Robbisiga yaqin bo'ladigan narsalarning eng mahbubi farz amallardir, vositasidir. 4. Alloh taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, tana a'zolarini xatodan saqlab qo'yadi.